kutilmagan savollar, kutilmagan javoblar. Ozodbek Nazarbekovga shogird bo'lib, Andijonlik bo'lib turib, Andijonda oyog'ini tortyapti. Xalqni ichidagi dardini olib chiqishga harakat qilaman. Nimaga? Bitta shu Doston Ergashevni biz faqat markaziy studiyaga borganimiz yo'q, lekin ishtirok bo'lsa ishtirokini to'layman. Qarsa juda muammo bo'ldi. Men do'stim yo'ki, Sherali Jo'rayevni qo'shamiz so'rasa 100 so'm pul olmaganman. İçi qora. Bizi sanatta şu narsani yana bir marta bildim. Nimaga endi çıkıp hareket kılıp yonup turgan olovga boradi da suv sepadi. Minsam Jiguli boqda yuli. Xafa bo'lish yo'q. Siz klipingizda gitara chop beruvdingmi? Chaq telefon qildi aka, shunaqa yana. Aka, nima bo'lyapti? Erkakmisiz? Ha, erkakman-ku, nimaga? Pul beraman, sotib olishga halim yetadi. O'zim yuragimda, hayotimda bo'lgan narsalar orada meni necha kishi nima deb gapira olganda? Necha yilki